Hozir nima bo'ldi? Tushunmadim. Hujjatlarni solib qo'ydim-da. Unaqa qilmang, men pulni hidini yaxshi bilaman. Vohma qiladigan narsa emas, qarzga olganim yo'qmi? Unda qayerdan? Eshitsanmi, men moliyaviy bozorda pul ishlash uchun tradingni o'rganishga vaqtim yo'q deb aytardim. Har kuni aytasiz. Mana men o'rgandim, shunchaki biladiganlarga ulanib oldim. Qanday qilib? Mana Libertex degan ilova bor. Men tajribali treyderlar tanladim. Uni bitimlari avtomatik tarzda menga ham ko'rinadi. Demak, siz umuman hech narsani bosmaysizmi? Yo'q, bosaman, mana bir marta bosaman. Treyderni tanlash uchun bosaman. Keyin tizimni o'zi ishlaydi, lekin hammasi meni nazoratim ostida. Mana qara, xohlasam pauza bosaman, treyderni almashtiraman, lekin riskni o'zim sozlayman. Hammasi telefondanmi? Ha, ilova o'zbek tilida. Mana hammasi ochiq oydin. Har bir treyderda statistikasi ochiq ko'rinib turadi. Qanaqa savdo qilyapti, qanaqa pul tikyapti, hammasi ko'rinib turadi senga. Bu prosta taxmin emasmi? Yo'q, taxmin emas. Qara, platforma tartibga solingan. Libertex bozorda 28 yildan ortiq vaqtdan beri ishlaydi. Bu taxmin emas, faqat nima